Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sergeli cheriga xush kelibsiz. Mashina olmoqchi edim. Ha, bo'ldi, esladim. Gaplashuvdi siz bilan? Men bolalar bilan gaplashmayman. Yo'q, mana shu ish bo'yicha. O'zim ishim bor-ku. Ha, mayli. Siz joylashib oling cho'tga. Qayerga ketyapsiz? Kiyimlarimni olib keling. Joylashing dedingiz-u? Yo'q, o'tiring demoqchi edim. Ha. Nimadir ichasizmi? Ko'za sho'rva bormi? Yo'q, suvmi, kofemi? Yo'q, rahmat. Ha, bo'lmasa o'tirib turing, qizimiz sizga qaraveradilar. Yaxshimisiz? Rahmat, ismim Maftuna. Nima savollaringiz bo'lsa, hammasiga javob beraman. Agar yer aylanishdan to'xtab qolsa, atmosferaga nima bo'ladi? Yo'q, unaqa savol emas. Mashinaga taalluqli. Nega to'rimizni diskasi teshikli bo'ladi? Hazilkash ekansiz a. Yuring, man sizga ko'rsataman. Nimani? Mashinani? O'zim ham ko'ra olaman. Yo'q, tanishtirib beraman. Nomerini ham olib berasizmi? Yuring. Mana aka, Tiggo 7 Pro krossoveri. Bu 5 o'rindiqli bo'lib, расходda 100 kilometrga 7 litr yeydi. Zo'r. Xohlasangiz, o'tirib ko'ring. Turib ko'rsam bo'lmaydimi? O'tirsangiz komfort sezasiz-da. Yo'q, bo'tga emas, mashinaga. Ha, Keling, ochib beraman. mashinanimi? Eshigini. Boshiga 60% to'laysiz. Nimani boshiga? Manbani boshiga. Mashinani aytyapman, hurmatli mijoz. Keyin 2 yil 5 million 750 ming so'mdan to'laysiz. Uni qatiga to'layman? Tizzasiga, qorniga. Hazil, bizaga to'laysiz. Rangi yoqdimi? Mashinanimi? Da, mashinani. Na yoqdi, sotib olaman. Tushunarli. Bu mashina endi sizniki. Bizani tanlaganingizdan juda ham xursandmiz. Yo'q, men Tiggo 7 Pro'ni tanladim. Bildim, shu mashinamizni aytyapman-da. Hozir sizni mashinangiz dedingiz-u? O'zingni bos, qo'pol gapirish mumkin emas. Yuring, rasmiylashtiramiz mashinani. Siznikinimi, manikinimi? Katta xolamnikini. Ularniki kerak emas. Bo'ldi. Bo'shadim men ishdan, boshqa chidolmayman. Maftuna, Nima? bo'shmisiz? Da, sizni deb. Bo'sh bo'lmang, shustriyroq bo'ling. O'zim bilaman, xafa qildingiz. Nima qilsam xursand bo'lasiz? Jimmy, umuman yoqmayapti gaplaringiz. O'ynamayman, chiqib ketaman. Qayerdan? Gaplarimdan yoqmayapti dedingiz-u? Klient bo'lmaganingdami? Man bo'shadimu. Yo'q! Yig'laverma. Hozir bola kelsin gaplashamiz. Sani hech kimga berib qo'ymayman. Yaxshimisiz? Rahmat. Nimaga kiymaysiz qo'l? Oyim uchrashuvga quruq bormagin dedilar. Miyangiz ishlamaydimi deyman. Yo'q, bitta o'zim ishlayman. Тупой misiz? Yo'q, Murodman. To'xta, o'zim gaplashaman. Tuzukmi polvon? Polvonni tanimayman u. Tushunmading, mayli. Uychilar yaxshimi? Uychilarni qayerdan bilaman? Gap tushunmaysanmi deyman. Tushunaman. Bir oyda bir marta bo'ladi. 100 dollardan o'ynashadi. Uni aytmayapman, mani gapimni aytyapman. Men yo'qman u. Qayerda? Gapingizda Bo'pti, chetroqqa o'taylik. o'tolmayman. Nima? Загран im yo'q. Chet elga demayapman, chetroqqa o'taylik deyapman. Короче, bu mani qizim. Menga Tohir akani qizi deyishgan edi-yu. To'g'ri, Tohir akani qizi. Sizni qizingiz qani? Mana mana shu. Hozir Tohir akani qizi dedingiz-u? Qiz Tohir akaniki, men yaxshi ko'raman. Tohir akanimi? Qizini. To'xtang. Eshiting, bizani to'yimizda bo'ladi. Qachon? Bilmayman. Taxmin qilib ko'rsangizchi? 1-2 yildan keyin. Shunda 1-2 yildan keyin taxmin qilib ko'ra olasizmi? Uf, qilolmayman hech narsa. Bilaman. Xullas, bu qiz senga tegmaydi. Boya tegdi-yu. Yo'q, erga tegmaydi. Ersiz o'tadimi? Sanga tegmayman deyapman. A, tegdingiz-u boya. G'alchamsan? Yo'q, Murodman. Senga berishmaydi uydagilari. Tushundingmi? Uydagilari berish shart emas. Hozir urib yuboraman lekin. Shu yerdami? Asabiylashmang. Bu bilan o'zim gaplashaman. Men gaplashmayman siz bilan. Nimaga gaplashmaysiz? Yigitingiz bor-u? Menga qara, hozir uyga borib qiz yoqmadi deysan. Uygami? Adem bilan oyingga yoqmadi deysan. Uyimi? Qizni, Qaysi qizni? mani qizimmi? A, Tohir akani qizi-yu. Ay, umrimni yedik, o'zlari gaplasha olaring. Ana, sizni tashlab ketdi. Qaqqa. Uf, mashga, mana turibman-u, asabimni o'ynab yubording. O'ynashni yomon ko'raman. Asabimi? O'ynashni yomon ko'raman. Jam, hozir yana gapirsang shapolat qilib olaman. Qatimga. Yuzingga, bu ahvolingda itam tegmaydi senga. Ya, boya siz tegdingiz-u. Uf, maraz qurib ket. Nima qilib turibsan? Qurib oling. Yo'qol! Alo, Alo, Murod, qayerda turibsan? Bolalar bilan kvartirada. Yo'q, hozir qayerda turibsan? Yerda. Bo'pti, anuni senga tashlab qo'ydim. Nimani? Do'konni lokatsiyasini. Qatimga. Telegramingga kirgin. Telegramga sig'mayman-u. Qaysi apparati? Xush kelibsiz, nima yordam bera olaman? Kontraktimni to'lab bera olasizmi? Hazilkash ekansiz. Keling, o'zim sizga ko'rsataman. Nimani? Kiyimlarni. Do'kondagi hamma kiyimlar yangi kolleksiya. Otingiz nima? Murod. Ismingizchi? Mana buni tashlab ko'ring-da. Yaxshi tashladimmi? Yo'q, kiyib ko'ring deyotgandim. O, vashshe zo'r turibdi. Bilyaptimi? Yo, yarashibdi. Urushib qoluvmidi? Yo, kiyimingizni aytyapman. Sotib olmadim u hali. Olarsiz? Kiyimmi? Ha, xolcha. Manmi? Yo, yo, sizga emas, o'zingizga olmang, aytishadi-yu, o'ziga olgan. Mana bunga nima deysiz? Baribir tushunmaydi-yu. Yo, kiyimga deyapman. Kiyim tushunadimi? Mayli, qaysi biri yoqdi, qaysi birini ura bering. Nomerini ham olib berasizmi? O, xalcha, kiyimni aytyapman, o'zi olasanmi? Shu yerdami? Yo'qol, jonimga tegding. Joningizni tanimayman-u. Yo'qol, ezvording. Qattuvmi? Yo'qol! Assalomu alaykum, Samo do'koniga xush kelibsiz. Lekin menga kiyim do'kon kerak. Ha, yuring. Ko'rib turganingizdek bizda мужской, женский va bolalar kiyim-kechagi bor. Barchasi фабричный o'zimizniki. Shunda menga bermaysizlarmi? Yo'q, beramiz. Bizda barcha yozgi kiyimlar 30% dan 70% gacha chegirmada. Ha, unda men ololmayman. Nimaga? Kuz keldi-yu. Зато kun issiq-u. Зато kuzu. Ey, yur. Bolam naryoqda bittasi ezvordi, o'zing qarang qolgin. Man nega qaraydi, qochib tur. Bilyani ezmayu. Mana buni kiyib ko'ringchi. O, zo'r turdi. Kiyimchi. O'sha kiyim zo'r turibdi. O'zingizga tikilgandi. Razmerimni qayerdan bilishdi? Bilishgani yo'q, namcha ezmasan, yech kiyimmi? Hozir kiyib chiqdi deysiz? Endi yech. Yo'qol! Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Eson-omon keldingizmi? Yo'q, lokatsiya bo'yicha keldim. Ha, mayli, yeching oyog'ingizni uyga kiramiz. Oyog'im yechilmaydi-yu. Tufligingizni demoqchi edim. Yuring, dasturxonning ustida gaplashamiz. Stulga o'tirib gaplashsak bo'lmaydimi? Ha, yuring, yuring, mayli, yuring. Keling, o'tiring. O'tiraymi, kelingmi? O'tiring. Zo'r ekan. Ha, uyimizmi? Uyimiz. Yo'q, stulinglar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Bolam, siz charchamadingizmi? O'tiribmi? Bor, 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 bor og'a. Shunaqa qilib nima ish qilasiz, o'g'lim? Qayerdan bildingiz? Ishlashingizmi? O'g'lingizligimmi? Yaqin olib aytdim-da. Ishlashimmi? O'g'limligingizni. Qizim hali yosh. Berish niyatim yo'q. Menga qizingiz kerak. Adasi, choyingiz bormi, beraymi? Ha, bor, bor. Bolam, sizga beraymi? Choymi? Xullas, bolajonim, bu meni yakka yagona yalab yulqab katta qilgan qizim. Nima, yalamasa katta bo'lmaydimi? Menga qara. Tur, surgan. Turaymi, suraymi? Yo'qol!